Men sizlarga aniq ayta olaman, mana shu uyimizning fasadi manaman degan odam ham bitta diqqat e'tiborni tortadigan fasad bo'lgan. O'zingizlar bitta baho beringlar, yaxshilab joylashib, hozirdan bitta like qizartib qo'yinglar, ketqizgan vaqtinglar achimisizlar. Uyimizning fasadini qaranglar, alohida tema to'xtalmasak bo'lmaydi. Shaxsan menga mana shu uyimizdagi koloniya juda ham yoqdi, o'zgacha did bag'ishlab turibdi. Xo'p, lokatsiyaga keladigan bo'lsak, Mirzo Ulug'bek rayoni Nikitinada turibmiz. Yer maydoni 6 sotuq. Xo'p, tashqari tarafda bemalol ikkita mashina qo'ysanglar bo'ladi. Ichkari tarafda ham bemalol yana ikkita taxo bo'lsa, bemalol ko'rmadim degan parkovka qismi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, o'zining yozgi oshxonasi, o'zining ichida barbekyu qozon o'choqlarigacha tayyor holda turibdi. Bu esa hovli uchun ajratilgan sanuzel. Ikki qismga bo'lingan ziloniy zona o'zining avtomatik paliflari bilan va kechasi har bitta ko'rasizlar, mana shu chetlarda podsetniklar turibdi. O'zgacha did bo'ladi, o'zgacha atmosfera bo'ladi. Mana qaranglar, haqiqiy qasr uy. Niyat qilganlar inshaalloh hammamizga mana shunaqa uylarda ota-onamiz bilan yashashlik nasibi ro'za aylasin. Havas qilib bitta like bosib qo'yamiz. Ana endi sizlar bilan uyimizning ichini ko'rib chiqamiz. Bu uyga kirar ekanman, o'ziga bittada tortdi. Mana buni qaranglar, qo'llar kattaligini. Anchadan beri bunaqa sifatli qurilgan uyni ko'rmayotgandim. Tanlangan ranglar hammasi juda ham chiroyli. Masalan, ishdan charchab keldingiz, mana bu ranglar, tanlangan ranglar umuman sizni ko'zingizni o'rtmaydi. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsak, panorama oynalar qo'yilgan. Uyimizda o'zi 100% 3 etajli tepli pol plus har bitta oynaning tagida ko'rasizlar, radiatorlar tashib ketilgan. Uyimizga interyerga yanada jozibadorlik bag'ishlab turish uchun ulajnitellar, podsetniklar bilan qo'yilgan. Bu yoqda masalan o'zingizlar kitob o'qiysiz, hammasi podsetniklari bor. Juda ham chiroyli uyimizga did bo'yib turadi. Xo'p, kattagina oyna, bu yoqni endi olgan odam mehki devorlar bilan to'ldirib qo'yish juda ham uyimizga fayz baraka bag'ishlab turadi. Ya'ni kirganda juda ham chiroyli ko'rinib turadi. Endi ayollarimiz ko'proq vaqtini o'tkazadigan oshxonaga olib o'taman. Undan oldin ayollarimiz shu joyda bitta like qizartib qo'yinglar. Qani bismillah. Mana buni qaranglar, oshxona bo'lsa ham shunaqa bo'lsin-da. Hozirgi paytda trend bo'layotgan ranglardan foydalangan, mana buni qaranglar. Hammasi tosh, hammasi nemetskiy texnika qilingan. Bu yoqda oila davrasi uchun o'tirib taomlanish uchun joylar tashab ketilgan, panorama oyna va aytib o'tgandek har bitta oyna tagida mana shunaqa radiatorlar turibdi. Bu yoqqa keladigan bo'lsa, mana kartinka именно mana shu uy uchun iminoy tizilgan, ya'ni qo'lda tizilgan. Xo'p, eshiklariga ham bitta baho berib o'tib ketamiz. Hammasi Akbar Rich brendiga tegishli. Bu yerda oddiy narsa umuman ishlatilmagan. O'shaning uchun ham sifatini o'zingizlar bitta ko'z bilan baho berasizlar. Xo'p, endi bu yoqqa keladigan bo'lsak, zalimizdan ham o'zingizlar bitta baho berasizlar. Ayniqsa mana o'zingizlar bitta baho berasizlar. Xrustalniy lyustralarga alohida bitta baho. Chunki kirib kelgan shunday zalga kirishimiz bilan bizani birinchi bo'lib diqqat e'tiborni mana shu xrustalniy lyustralar tortdi. Orqa tarafdan video, hozir orqa tarafga ham olib o'taman. Zalni kattaligini qaranglar, bemalol maza qilib oila davrasida mehmonlarni kutib o'tiradigan joy bo'lgan. Bu yerda katta televizor qo'ysanglar, tochkalar tashab ketilgan, Wi-Fi kabellarga hammasiga sharoitlar qilib qo'yilgan. Xo'p, va eslatib o'taman, har bitta xonani, ya'ni mana shu tepli pol issiqligini mana shu dachik orqali boshqarsanglar bo'ladi. Bu yoqqa keladigan bo'lsak, sanuzel bo'lyapti. Bu yerda sanuzelimizda ozgina ishi bor. Mana shu oynasi qo'yilishi kerak. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsak, birinchi etajimiz uchun ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonani ham kengligini o'zingizlar ko'ryapsizlar. Bu yoqda o'zini sanuzeli va bu yotoqxonamizdan orqa hovliga mana shunaqa oynalar ochiladi. Siqmani aylantirish uchun. Ana endi kelinglar, bu uyimizning spa zonasiga, sana olib o'taman, spa zonasiga o'zingizlar bitta baho berib qo'yasizlar. Mana qaranglar, spa zonani shaxsan menga juda ham yoqdi. Razmeriga keladigan bo'lsa, ko'pchilik qiziqadi. 8 ga 4 basseynimiz ham bemalol qishin yozin cho'milsanglar bo'ladi, chunki isitish tizimiga ega. Mana bu ko'rayotganinglar hammasi tosh. Mana dekoratsiyaga o'zingizlar shaxsan bitta baho beringlar. Amazonka bu yoqda daraxtlarni shunaqa chiroyli joylashtirishgan, ko'z ko'rganda maza qilib dam olyapti. Bu yoqqa keladigan bo'lsa, finskiy saunasi bor. Marhamat, buni ham o'zingizlar bitta finskiy deyman, uzr, turetskiy saunasi va bu yoqda endi basseyndan keyin обязательно dush qilishimiz kerak. Mana shunaqa dush va kabinalarigacha tayyor holda qilib qo'yilgan. Xo'p, uyimizni ko'ryapsizlar, har bitta joyda oyna qo'yilgan, ya'ni bu yerda yorug'lik yetarli darajada qilingan va ko'ryapsizlar.
havo bu yoqda parlanib ketmasligi uchun, ya'ni issiq havoda parlanmasligi uchun oyna joyida ventilyatsiya taxlangan. Bu degani umuman ham oynada par bo'lib ketmaydi. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsak, mana shunaqa mini landshaftli zona, bu yoqda ham kabellarga joylar tashab ketilgan. Ana endi kelaylik sizlar bilan ikkinchi etajdan ko'rib chiqamiz. Bu esa bizning uyimizning ikkinchi etaji. Ikkinchi etajga chiqishimiz bilan katta mana shunaqa koridor ketgan. Kelaylik, birinchi sizlarni bolalar yotoqxonasidan boshlab ko'rsatib beraman, ya'ni mana shu xonadan. Xo'p, ko'ryapsizlar, bolalar yotoqxonasi deganim bilan kichkina emas, kattagina o'zini balkoniga chiqadigan joylarigacha turibdi. Bemalol bu yoqda dars tayyorlaydigan joylari, shkaf, kravatlargacha bemalol sig'adi. Xo'p, bu yoqqa keladigan bo'lsak, xuddi shunaqa yotoqxona, faqat qizlar uchun ajratilgan, ranglarini ham o'zi etib turibdi. Hamma joy полностью ko'pli pol va aytib o'tgandek, har bitta xonada mana shunaqa datchik o'rnatilgan, ya'ni pastga tushib o'tirmaysizlar, mana shu xonani o'zini masjiddan boshqarsanglar bo'ladi. Bu yoqda domofon uchun joy tashab ketilgan, mana domofonni ham ko'rib turibsizlar. Va bu yoqqa keladigan bo'lsa, ikkinchi etajimiz uchun ajratilgan sanuzel, bu yoqda jakuzi qo'yilgan, qaranglar. Gidromassajlarni olib, mazza qilib o'tiradigan joy bo'lgan. Va hozir men sizlarga bitta xonani ko'rsam, bu xonada orqaga terrasasi bor, o'zingizlar bitta ko'rib baho berasizlar. Mana, marhamat. Xonamizning rangi alohida bitta tema. Mana bu kartinkani qaranglar. Juda ham chiroyli, uyimizga did bag'ishlab turibdi. Interyeri ochadigan kartinka bo'lgan. Xo'p, bu esa mana shunaqa garderobni, mana shu garderobdan mana oynaga o'zingizlarga qarab qaranglar, qanaqa katta sanuzel. Bemalol kiyinish uchun joylar yetarlicha mavjud. Bu yoqda podsetli oynalar turibdi. O'zingizlarga bemalol qarab ishga ketaverasizlar. Va aytib o'tgandek, terrasa hozir men sizlarga ochib ko'rsataman. Marhamat. Ayniqsa yozda bitta kofeni olib o'tiradigan joy bo'lgan. Mana qaranglar, gap bo'lishi mumkin emas. Shaxsan menga bu juda yoqdi. Masalan, kech payt o'tirgingiz kelsa, toza havoda bunday eshikdan chiqasiz, shunday mazza qilib o'tiradigan joy bo'lgan. Va ikkinchi etajimiz uchun ajratilgan oxirgi yotoqxonamiz bo'lyapti. Bu yotoqxonamizni ham ko'rasizlar, o'zgacha interyerda qilingan, mana bu oynalar har bir devor orqasida podsetniklar turibdi. Bu yoqda ham o'zining ichida shaxsiy garderobi bor. Garderobga ham kattaligiga alohida bitta baho berib qo'yasizlar. Ayniqsa mana shu garderobda podsetniklar juda ham katta rol o'ynaydi. Ya'ni boshqacha qilib interyerga go'zallik bag'ishlab turadi. Bu sanuzelni ham o'zingizlar ko'rdinglar. Ana endi podvalga yo'l olamiz. Podvalda nima borligini ko'rib chiqamiz. Mana zinalarni ko'rasizlarmi? Yasindan qilingan, ayniqsa men podsetnikga uyimizga yanada ko'p bag'ishlab turibdi. Kelinglar, birinchi mana shu xonadan sizlarni boshlab ko'rsataman. Bu bizda sport zal bo'lyapti. Kattagina oynalar qo'yilgan va ko'rasizlar, fortishgan oynalar qo'yilgan. Bu uyimizda neoklassika, mana shu neoklassika moslab sport klassika uslubida kiyim olganman. Juda ham chiroyli, shaxsan menga yoqdi. Agar sizlarga mana shunaqa klassika old money stilda kiyinish yoqsa, buni faqat Fardul do'konlaridan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Juda ham ko'p tanlovga ega. Bemalol do'konga borib, o'zingizlarga yoqqan stilda kiyinib ketsanglar bo'ladi. Bu esa bizning uyimizning kinozal qismi bo'lyapti. Kinozal kattaligini ko'rasizlar. Vitishkalar qilingan, polnosenli kattagina oynalar turibdi. Mazza qilib oila davrasida o'zingizlarni yoqtirgan kinolarni ko'rib o'tirish uchun zo'r joy. Shaxsan menga juda yoqdi. Bu yerda kladovka bor. Xo'p, zinan tagida ham mana shunaqa kattagina joy tashab ketilgan kladovka. Bu yerda ham xuddi shunaqa, endi bunaqa uyda turgandan keyin обязательно kladovka bo'lishi kerak. Va bu esa bizning uyimizning isitish tizimiga javob beruvchi kotelniy xonamiz. Santexnik akalarimiz botda bo'lgan ishni o'zingizlar bitta baho berib o'tmasanglar bo'lmaydi. Qanaqa akkuratni ish bo'lganiga o'zingizlar bitta like bosib qo'yasizlar va bu yerda to'g'ridan to'g'ri podvalga holdan tushadigan joy tashab ketilgan. Uyimizdan yana bir bor eslatib o'taman, yer maydoni Olsutu joylashgan joyi, lokatsiyamiz Mirzo Ulug'bek rayoni Nikitinada turibmiz. Sizlarga yoqqan bo'lsa, niyat qilib chin dildan bitta like bosib qo'yinglar. Inshaalloh hammamizga mana shunaqa fayzli xonadonlarda ota-onamiz bilan yashashlik nasib ro'za aylasin. Agar kimga mana shu uyga chin dildan ravo ko'rsangiz, o'sha insoningizga jo'natib qo'ying.